qiynalganda ichingni birovga dardingni aytging keladi ichingni birovga dardingni yoysang ichingdagini aytsang bo'shaganday bo'lasan lekin u odam kim ekanini bilmaysan mumkin sening aytayotgan ichingni yoyib dardingni aytayotgan kishi seni ustingdan kulib ajab bo'libdida deb o'tirgan birov chiqadi mumkin sening o'sha qiynalganingdan xursand bo'lib o'tirgan kishi chiqadi unda bo'lmagan taqdirda ham eng yaqin do'sting bo'lsa ham senge hiç nesini fayda veremeyin. Fakat seni iş işten başka gibi ötmeyin. Ama sen içindeki derdini Ceyn namazga gelip namaz okup, peşenlerini secdeye koyup, bütün derdini Allah'a dastan kıyın. Allah seni işledi. Ve senin derdini Allah de kabul kıladı. Hayır brah, artık. Bırağlar yaparıp derdimizi etken artık mı ya Allah'a etkenimiz artık.